Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videomiz keng tarqalishi uchun bir dona like tugmasini bosib qo'ying va albatta yaqinlariga ulashing. Yengil vazn toifasidagi UFC sobiq chempion Habib Nurmagomedovda koronavirus aniqlandi. Bu haqda Asian MMA xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, Habibning koronavirusga topshirgan test natijasi musbat chiqqan. Hozirda sportchi Singapurdagi mehmonxonada karantin holatida bo'lib turibdi. U o'sha yerda o'z tarbiyalanuvchi Sagit Izagahmayevning One Championship promosheni doirasidagi jangda qatnashishni rejalashtirgan edi. Afsuski, Habib endi arenada bo'lmaydi. Eslatib o'tamiz, Nurmagomedovning faoliyatidagi so'nggi jangi 2020-yilning oktyabr oyida amerikalik Justin Gaethjega qarshi o'tkazgan. Ular o'rtasidagi to'qnashuvda Habib bo'g'ish usuli bilan g'alaba qozongan edi. Jangdan so'ng Nurmagomedov faoliyatini yakunlaganini e'lon qilgan. Ma'lumot uchun, Habib MMA'da 29 ta jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozongan.